Qanaqa sanaymiz buni, aka? Bitta-da bu. Yarim finalga xush kelibsizlar. Club sandwich tayyorlaganmiz. Tayyorlaganmi? 5 minut ichida to'rga emasda qancha ko'p kessanglar, ikkita ishtirokchi finalga chiqadi. Tushundi-yu hamma? 1 2 3 boshladik. I wanna be your only man. Don't wanna see you with no other man. No, just me. Only me. Bu sandwich salat emas. Bu sandwich club. Birinchi sizdan boshlaymiz. 1 2 3. Birinchi ishtirokchimizda 13 ta. Qanaqa sanaymiz buni, aka? Bitta-da bu. 1 2 3 4 5 6 ta. 6 ta. O 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. Ideal kesilgan. Aka, qarang. Bu kimnidir заказ imi? Yo'q, shunaqa bo'lib qoldi. Shunaqa bo'lib qoldimi? 4 ta. O'zi club sandwichdan ham 4 ta bo'ladi. Finalchilarimiz aniq menimcha. 1 bilan 3 deganlar qarshi chalsin, 1 bilan 3 ga. Всё, bizda finalchilarimiz aniq. Keyingi sonda finalda ko'rishguncha xayr.